Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttaqin. Assalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayrul kelami kelamullah ve hayrul hadiyye hadiyye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de sahabalarga aziyetler, azablar katkılaşıp etken eden keyin sahabalarga eğer hohlasaylar Habashistan yerga hijrat qilinglar deb ularga hijrat qilishlikka ruxsat berdilar. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zamonlarida 2 ta hijrat bo'lgan bo'lsa, mana shu 2 ta hijratning bittasi Habashistonga, ikkinchisi Madinaga Munavvaraga bo'ldi. Habashistonga hijrat qilishlik Alloh tomonidan musulmonlarga berilgan ruxsat bo'ldi. Lekin Madinaga Munavvaraga hijrat qilishlik Alloh tomonidan buyruq bo'ldi. Habashistonga musulmonlar o'zlarini dinini saqlab qolishligi uchun dinida fitnaga uchramasliklari uchun hijrat qildilar. Nima uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayni Habashistonni musulmonlarga tavsiya qildilar? Birinchidan, Najjoshiy, ana shu Habashistonning podshohi Najjoshiy odil podshoh edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Habashistonga hijrat qilinglar, zero uning podshohi odil, uning huzurida hech kimga zulm qilinmaydi. Ikkinchidan, Najjoshiy solih kishi edi. Solih ekanligini bitta bir belgisi shu bo'ldiki, Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu'dan Qur'on oyatlarini eshitganidan keyin undan ta'sirlandi, iymon keltirdi hamda musulmonlarni o'zining himoyasiga oldi. Uchinchidan, Habashiston Quraysh qabilasini tijorat qilib boradigan tijorat markazlaridan bittasi edi. Qishda Quraysh ana shu Habashistonga ham tijorat qilib borar edi, u yerda holidan xabardor edi. To'rtinchidan, Payg'ambarimiz aynan boshqa o'lkalarda ajratib, boshqa o'lkalardan Habashistonni tanlashligining 4-chi sababi Arab jazirasida yashayotgan Arab qabilalari Qurayshni so'ziga quloq solishga majbur edi. Sababi Arab qabilalari haj qilgani kelsa yoki bir tijorat ishi bilan Makka keladigan bo'lsa, albatta Quraysh qabilasini so'ziga quloq solishlik kerak. Chunki ishi, haji, umrasi yoki boshqa ibodatlari Makka da bo'lganligi uchun mana aytayapmiz, majbur edi. Agar musulmonlar Arab jazirasidan tashqariga chiqmasdan Arabiston yarom orolidagi biror bir qabilani yerga hijrat qilib borganida Quraysh osonlik bilan u musulmonlarni qaytarib kelishiga iloji bor edi. Osonlikcha qaytarishib olardi. Endi Habashiston alohida u Afrika materiyaga deb ular nasroniy dini dedi. Qurayshga ularning hech qanday bog'li aloqa joyi yo'q edi. Shu va boshqa sabablarga ko'ra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Habashistonga hijrat qilishlikka musulmonlarga ruxsat berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Habashistonni holidan xabardorligining yana bitta sababi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tug'ilganida otasidan Umma Ayman Baraka Habashiya cho'ri bo'lib meros bo'lib qolgan edi. Payg'ambarimizning enagasi Umma Ayman Habashistondan edi. Habashistonda holidan xabar berib turardi. Ba'zida bir makkaliklar bilmaydigan taomni pishirib bersa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima bu deb so'radilar. Shunda Umma Ayman aytardiki, biz buni Habashistonda tayyorlaymiz derdi. Habashistondan payg'ambarimizni Umma Ayman orqali xabarlari bor edi. Ob-havosi, odamlarning tabiati, umuman Habashistonning tabiati haqida. Habashistonga birinchi marta hijrat qilgan kishilar Najm surasidagi bir qancha oyatlar nozil bo'lganda, mana avvalgi darslarimizda aytdik, qaytib kelishdir. Payg'ambarimiz Quraysh jamoasini turganida Najm surasidagi oyatlarni o'qib berganida musulmonlar emas, hatto kofirlar ham sajda qilishgan edi. Bu narsaning xabari Habashistonda hijrat qilgan musulmonlarga Quraysh Muhammadni so'ziga itoat qildi degan xabar bo'lib, noto'g'ri xabar bo'lib bordi, qaytib kelishdi. Holat ular kutganday emas edi. Shunda ikkinchi marta hijrat qilishdi. Ikkinchi marta hijrat qilishlik qiyinroq bo'ldi. Sababi Quraysh ko'zi ochiq edi. Birinchi safar hijrat qilib ketganlaridan hech narsa qilisha olmaganligi uchun ikkinchi marta chiqarmaslikka harakat qilishar edi. Ikkinchi marta hijrat qilgan kishilar Usmon ibn Affon, Zubayr ibn al-Avvom, Abu Huzayfa ibn Utba, Mus'ab ibn Umayr, Abu Salama, Usmon ibn Maz'un, Ruqoya binti Muhammad sollallohu alayhi vasallam, Umm Salama va boshqalar. Jami 82 yoki 83 erkak, 11 ayol hijrat qilgan edi. Bular Umm Salama onamiz aytadi. Keyinchalik payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Umm Salama onamizga uylangan.
Habashtonda Najoshidan nohaqda chiroylik qo'shnichilikni topdik. Hiç kim bizga azor bermadi, dinimizda xotirjam, ibodatimizni qilib, tinch osuda hayot kechira boshladik. Quraysh ana shu Habashtonda tinch yashayotgan musulmonlarni qaytarib kelishlikka qaror qilishdi. Chunki ular u yerga borishligi islom dinini da'vati Habashtonga yetib borib, islom u yerdan rivojlanishiga va musulmonlarga quvvat bo'lib qolishidan qo'rqib, qaytarib kelmoqchi bo'lishdi. Ular to'planib o'zlarining ichidagi sayyidlaridan Amr ibn As va Abdulloh ibn Abi Robiyalarni borib Najoshi qaytarib berishiga ko'ndirishlari kerak edi. O'zlaridan so'rashdi. Najoshi qanaqa hadiyani yaxshi ko'radi? Najoshi teridan yasalgan buyumlarni, kiyimlarni yaxshi ko'rardi. Shomdan qimmatbaho mana shunday hadiyalarni olishdi. Najoshiga ham, Najoshining atrofida turadigan mana bitriq deyiladi, din kishilari. Ularga ham oldida birinchi bo'lib Habashtonga yetganda Amr ibn As o'zini hamrohi bilan to'g'ri Najoshiga oldiga kirmadi. Amr ibn As arablarning daholaridan edi. Daho degani bizning tilimizda qanday aytishimiz mumkin? Nohota bir usta, makkor odamlardan edi. Arablarning daholari sanalganda Abu Sufyon va Amr ibn As aytilardi. Mana shu daholardan edi. Najoshiga oldiga kirmadi, bitriqlarning oldiga ana shu Najoshining atrofidagi kishilarni birma-bir uyiga aylanib chiqib, hadiyalarni berib, ularga Makkadan bir nechta yosh ahmoqlarimiz bobolarining yo'llaridan chiqib, na bizning dinimizda va na sizlarning dininglarda bo'lmay, yangi bir dinni paydo qilishdi. O'z yurtlarini tashlab, sizlarning yeringlarga hijrat qilib kelishdi. Ana shu ahmoqlarimizning qarindoshlari, qavmini sayyidlari qaytarib olib kelinglarda bizni jo'natishdi. Ertaga biz Najoshiyni oldida mana shu narsani gapirganimizda bizni yonimizga olib qo'yinglar dedi. Ular albatta rozi bo'lishdi. Ertasi bo'ldi. Amr ibn As o'zini hamrohi bilan Najoshiyni oldiga kirdi. Kirib maqsadini aytishdi. Najoshiy aytdiki, "Meni huzurimda adolat qoyim bo'ladi. Sizlarning gapingizni eshitganimdek, ana shu musulmonlarni ham gapini eshitishim kerak" dedi. Shunda haligi hadiyalarni olgan bitriqlar aytishdiki, ha bular o'zlarini qavmidan ekan. Bizdan ko'ra ularni yaxshiroq bilishadi. Berib yuboraylik dedi. Deganida Najoshiy payg'ambarimiz bekarga aytmagandilar-da, bu adolatli kishi, adolat bilan hukm yuritadi deganida. Ularni ham chaqirib kelinglar dedi. Adolat nima? Adolat agar ikki kishining o'rtasida hukm qilish kerak bo'lsa, ikkinchi tomonni ham gapini eshitishlik. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, agar bir kishi sizning oldingizga bitta ko'zi o'yilgan holatda kelib, meni ko'zimni falonchi o'yib oldi desa, ikkinchi odam kelmasdan turib, uni so'ziga quloq solmasdan turib hukm chiqarmang. Ehtimol uni ikkala ko'zi o'yilgandir. Qur'ondagi qissalarda payg'ambarlarning qissalariga murojaat qilsak, Davud alayhisalom ham podshoh edi, ham payg'ambar edi, ham qozi edi. Ikkita odam kelib, husumatlashgan edi, shikoyat qilishdi. Bittasi aytdi, meni bitta qo'yim bor dedi. Mana sherigimni 99 ta qo'yi bor. U ham boqqani chiqadi qo'yini, men ham bitta qo'yga ovora olib chiqaman. Sherigim aytdi, men 99 ta qo'yni boqqani baribir chiqyapman. Bittaga ovora bo'lib nima qilasan? Meni qo'ylarimga qo'shib qo'y, boqib beraman dedi. Qo'shib berdim. Endi qo'yimni talab qilgan paytimda, qo'yin yo'q, qo'yni bermayman dedi. Deganida Davud alayhisalom bitta odamga gapini eshitib turib, hali ikkinchi odamga gapini eshitmasdan seni sheriging senga zulm qildi dedi. Shuni Alloh tomonidan itob malomatga qoldi. Hali ikkinchi tomonda eshitmasdan turib hukm aytib o'rganligi Davud alayhisalomning qilgan xatosi bo'ldi. Bizda odatda kelib chiroyli yig'la bersa, chiroyli hujjat dalillarda aytsa, eshitilishi, demak adolat ikkinchi tomonda ham gapini eshitishlik kerak. Najoshiy musulmonlarni ham so'zini eshitishlikka qaror qildi deb aytdik. Shunda bitriqlar boyagi gapini yana aytishdi. Lekin Najoshiy eshitaman deb qattiq turib oldi gapida. Najoshiy musulmonlarni o'zini huzuriga chaqirtirib kelib, ulardan sizlar paydo qilgan, olib kelgan yangi dinlar qaysi din dedi. Musulmonlarning nomidan Ja'far ibn Abi Talib roziyallohu anhu gapirdi. Ey podshoh, biz sanamlarga ibodat qiladigan bir johil qavm edik. O'laksalarni yeridik. Fahsh, ma'siyat va fujurlarni qilar edik.
qarindoshchilik va qo'shnichilikni uzar edik. Odamlarga aziyatlar yetkazar edik. Oramizdagi kuchlilar zaiflarni yeb tugatar edi. Shu vaqtda bizlarga qavmimizning eng nasadli, eng sharafli kishilardan bo'lgan bir kishi Robbimiz tomonidan risolatni olib keldi. Bizlar u kishini rozgo'yligi, omonatdorligi va iffatli ekanini bilar edik. U kishi bizlarni yagona Allohga ibodat qilishimizga, but va sanamlarni tark qilishga, qarindoshlikni qoyim qilishga, go'zal axloqli bo'lishga, ma'siyat va fahshni tark qilishga buyurdi. Qotillikdan, yetimlarni molini yeyishdan, pokiza ayollarga tuhmat qilishdan qaytardi. U zot bizlarni namozga, pokizalikka buyurdi. Qavmimiz bizlarni yana tosh va butlarga sig'inishga qaytarish uchun misli ko'rilmagan azob mashaqqatlarni boshimizga soldilar. Bizlar ey podshoh, boshqalarni qo'yib, sizni yurtingizni ixtiyor qildik. Sizning oldingizda bizga zulm qilinmaydi deb umid qilib keldik dedi. Najoshiy Ja'farning so'zini eshitib turib, xursand bo'ldi, chunki faqat ana shu Alloh rozi bo'ladigan sifatlarni gapiryapti. Shunda aytdiki, sizlarni payg'ambaringlar olib kelgan narsadan biror narsa bormi senda dedi. Ha dedi, Ja'far Maryam surasidagi bir qancha oyatlarni o'qib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Kaf ha ya ayn sod. Zikru rahmati robbika abdahu Zakariya. Iz nada robbahu nidaan khafiya. Qala robbi inni wahana al-azmu minni washta'ala ar-rasu shayban wa lam akun bidu'aika robbi shaqiya. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira. Fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya ya zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu yahya lam naj'al lahu min qablu samiya qaf ha ya ayn sad ey muhammad ushbu parvardigoringiz o'z bandasi zakariyoga qilgan marhamatining zikri qissasidir eslang Parvardigoriga xufiyona duo iltijo qilib degan edi. Parvardigorim, dar haqiqat mening suyaklarim mo'rtlashdi. Keksalikdan boshim, sochim oqardi. Parvardigorim, men senga duo qilib hech qachon noumid bo'lgan emasman. Men ortimdan qoladigan qarindosh urug'larimdan xavfdaman. Xotinim tug'mas bo'lib qolgan. Endi sen menga o'z dargohingdan menga va bobom Yoqub xonadoniga merosxor bo'ladigan bir do'st Ya'ni farzand hadya etgan va uni o'z nazdingda rozi bo'linadigan solih kishilardan qilgan. Alloh aytdi: "Ey Zakariyo, biz senga bir farzand xushxabarini berurmizki, uning ismi Yahyo bo'lib, ilgari unga biron kimsani oddosh qilgan emasmiz." Yahyo ismini Alloh taolo o'zi qo'ygan Zakariyo alayhisalomning o'g'liga. Yahyo alayhisalom tug'ilguniga qadar Yahyo degan ism bo'lgan emas. Bu oyatlarni eshitarkan Najoshiy va uning atrofidagi bitriqlar ko'zlaridan yoshlar oqdi. Soqollari ho'l bo'ldi. Ja'far oyatlarni o'qib bo'lganidan keyin roziyallohu anhu Najoshiy aytdiki: "Allohga qasamki, sen aytgan narsa va Iso olib kelgan narsa bitta mishkotdan chiqyapti" dedi. Ya'ni Iso olib kelgan narsa bilan sen aytayotgan narsa bitta joydan chiqyapti dedi. Nasroniylarda Zakariyo alayhissalom haqida qissa bor. Bilishadi buni, lekin Ja'far o'qib bergandagi ilohiy sig'ala emas edi. Oyat ko'rinishda emas edi. Najoshiy oyatlardan ta'sirlanib, Allohga qasam, sizlarni hech narsaga almashtirmayman dedi. Sizlarni hech kimga bermayman. Meni yerimda omonlikda yashayveringlar. Amr bilan uning hamrohi Abdulloh ibn Abi Robiya chiqib ketishdi. Amr daholardan u osonlikcha taslim bo'ladiganlardan emas. Ertaga Najoshiyga borib dedi. Isoni musulmonlar so'kadi deb aytaman dedi. Sheriga Abdulloh aytdiki, "Ey Amir, una demagin. Agar bu gapni gapirsang, u qarindoshlarimiz nima bo'lsa ham, biz gapimiz bilan ularning gapi to'g'ri kelmagan bo'lsa, qarindoshligimiz bor degan yo'men aytaman" dedi. Chunki bu aytayapmiz daholardan ushlagan uzoqdagi odamlardan edi. Ertasi kuni Najoshiyni oldiga kirishlik izin so'radi. Amirga ruxsat berishdi. Kirib aytdiki, "Ey podshoh, siz onavi himoyangizga olganlar Isoni so'kishadi" dedi. "Isoni haqorat qiladi" dedi. Ular nasroniy dinidagi Najoshiylar, Vahabiston. "Nima deyishadi" deganida aytdiki, "Men ayta olmayman o'g'ap" dedi.
Çakırıp özlerinden soruyor. Neccaşi onlarını hakikaten çakırtırdı. Müslümanlar Neccaşi onlardan İsa hakkında soramasını biliştirip nime deyimiz? Nime deyimiz? Peygamberimiz etken Allah etken ayetlerinde etmemiz. Keyin nime bosa bulursun? Nasraniyle bana bulamız İsa'nın Allah'ın oğlu de betkat kıladı. İslam'da özü hakikatte hem Allah'ın bandası ve Resulü. Eğer bu gapni gapirsa, nasroniylarni e'tiqodiga qarama-qarshi, tamamen qarama-qarshi bo'lgan söz bo'ladi. Biz haqda aytamiz, keyin nima bo'lsa bo'lsin. Najoshiyning oldida musulmonlar turganida, Najoshiy Ja'fardan so'radi. İsa haqida nima deysizlar? Ja'far ibn Abi Tolib, biz İsa haqida, u Allohning bandasi va rasuli, hamda pokiza Maryamga berilgan ruhi va kalimasi deb e'tiqod qilamiz. Bizi İsa Aleyhisselam hakkındaki itikadımız şu. O Allah'ın bandası ve Resulü hem de pakize boyan Meryem'e bergen özünün ruhu, kelimesi. Şu sözü etkeneden ki Cafer ana şu Meryem suresindeki İsa Aleyhisselam'ın tuğuluşluğu da taluklu ayetlerine eti verdi. Bismillahirrahmanirrahim. وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ اِذِ اِنْتَبَذَتْ مِنْ اَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيَّ فَاتَّخَذَتْ مِنْ دُونِهِمْ حِجَابًا فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا قَالَتْ إِنِّي أَعُوذُ بِالرَّحْمَنِ مِنْكَ إِنْ كُنْتَ تَقِيًّا قَالَ إِنَّمَا أَنَا رَسُولُ رَبِّكِ لِأَهَبَ لَكِ غُلَامًا زَكِيًّا قَالَتْ أَنَّى يَكُونُ لِي غُلَامٌ وَلَمْ يَمْسَسْنِي بَشَرٌ وَلَمْ أَكُ بَغِيًّا أي محمد ushbu kitobda ya'ni Qur'onda Maryamni zikr qiling. U o'z ahli oilasidan chetga kun chiqar tomonga borib, ulardan berkinib olgan paytida biz unga o'z ruhimiz Jabroilni yubordik. Bas u Maryamga bus-butun ro'y-rost odam bo'lib ko'rindi. Maryam unga "Men Rahmonga, Allohga sig'inib, sendan panoh berishini iltijo qilurman. Agar Allohdan qo'rquvchi bo'lsang, menga ziyon yetkazmagin" dedi. Odam ko'rinishda kelgan Jibrilga Maryam shunday aytayapti. Allohdan panoh so'rayman, menga yomonlik yetkizma agar Allohdan qo'rqadigan bo'lsang. Jabroil aytdi: "Qo'rqmagin. Men faqat senga bir pokiza o'g'il hadiya qilish uchun kelgan Parvardigoringning elchisidirman, xolos." Maryam dedi: "Menga odamzod tegmagan bo'lsa, buzuq ayol bo'lmasam, menda qayoqdan farzand bo'lsin?" Jabroil aytdi: "Shunday. Parvardigoring aytdiki, bu ish menga osondir. Biz u bolani odamlar uchun oyat, mo'jiza va o'z tomonimizdan bo'lgan rahmat, marhamat qilurmiz. Bu bitgan ish." Ja'far oyatlarni o'qib bo'lgan paytda ko'z yoshlaridan soqollari ho'l bo'lib turgan Najoshi "Allohu akbar" dedi-da yerdan kichkinagina cho'pni oldi. "Allohga qasam, Iso, sen aytgan so'zdan mana shu cho'pchalik ham tashqariga chiqmadi" dedi. Ya'ni sen aytganlarda hammasi haq dedi. Ya'ni Allohning rasuli, payg'ambari, bandasi, Allohning o'g'li emasligi haqida aytgan gaping to'g'ri, sen aytgan gapdan mana shu cho'pchalik ham tashqariga chiqmadi dedi. Bu gap atrofidagi bitriqlarga albatta yoqmas edi. Chunki Isoni Xudoning o'g'li deb e'tiqod qiladigan bu bitriqlar bu gapga ko'nmas edi. Najoshiydi bu so'zidan norozi bo'lib ovozlarini ko'tarib pishqirishni boshladi. Shunda ularga qarab turib, "Sizlar norozi bo'lib pishqirsanglar ham, ovozingizni ko'tarsanglar ham haq gap shu. Mana shu cho'pdek ham tashqariga chiqqani yo'q" dedi. So'ngra musulmonlarga "Sizlar meni yerimda tinch omon yashayveringlar" dedi. "Kim sizlarga yomonlik bilan qo'l uzatsa, ziyonda, ziyonda, ziyonda" dedi. Shunday qilib musulmonlar yana xotirjam holatda Habashistonda yashashlikda davom etishdi. Mana shu bo'lgan ishni mulohaza qilsak, musulmonlar musofir, g'arib, nasroniylarning yurtida. Endi nasroniylarni ko'niga yoqadigan bitta yolg'on gapni gapirib qo'ysa bo'laveradi. "Sizlar nima desanglar, biz ham o'shini deymiz" desa bo'ladi, lekin ular nima qilishdi? Haq so'zni aytishdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kimda kim Allohning roziligini istab, odamlarning g'azabidan qo'rqmasa, Alloh odamlarga o'zi kifoya qiladi." Endi kimda kim odamlarning roziligini istab, Allohning g'azabiga sabab bo'ladigan ishni qilsa, Alloh bu kishini ana shu odamlarga topshirib qo'yadi. Hasbunalloh. Haq gapni gapirishdi, Allohni rozi qilishlikka qasd qilishdi, ularni nafratiga qolishga sabab bo'lsa ham, lekin Alloh taolo o'zi kifoya qildi ularga. Endi ba'zida shuna bo'ladiki,
Odamlarni xursand qilaman deb Alloh rozi bo'lmagan ishlarni qilib qo'yamiz. Payg'ambarimiz nima deydi? Agar shuna qilsanglar, mana shu odamlarni oldida sizlarni xor qiladi Alloh deydi. Demak, Allohning roziligi deb turib, bir ishni qilsak, odamlar yomon ko'rayotgan bo'lsa, odam Alloh taolaning shu odamlarga o'zi kifoya qilishligini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu hadisda siz bilan bizga bildirib o'tdilar. So'ngra Najoshi musulmonlarga qarab, sizlar mening yurtimda omondasizlar. Kimda kim sizlarga azor etsa, ziyonda, ziyonda dedi. Musulmonlar xotirjam suratda hayotlarini davom ettirishdi. Lekin Najoshining mana shu gapidan keyin Habashiston yerida fitna boshlandi. Nimaga? İsa'nın Xudo'da o'g'li degan nasroniylarning gapiga e'tiqodga xilof ravishda Najoshi İsa Allohning bandasi, payg'ambari degan gapni to'g'ri deb qo'ydi. Ja'far ibn Abi Talibni keyinchalik Najoshi chaqirib, undan islom haqida so'radi. Qur'on oyatlarini o'rganda hamda maxfiy suratda islomni qabul qildi. Nasroniylarning mamlakatini podshosi islomni qabul qildi, lekin islomini maxfiy qildi. Podsho bo'lsa ham, chunki sharoit shuni taqozo qiladi. Bular bilgan haqligini. Ilmlilari bilgan. Alloh taolo bir qancha oyatlarda sizni payg'ambarligingizni ahli kitoblar o'g'il farzandlarini tanigandek tanishadi degan. Salmon Farsiyni qissasiga murojaat qilsak, alomatlarda aytib berganda nasroniy domlalari. Payg'ambarimizga tofkir iymon kelganida, lekin haqni bilib turib ular inkor qilishdi. Najoshi islomga kirdi. Ja'fardan o'qib o'rganayotgan oyatlarni sahifaga yozib turib, haligi sahifani ko'ynagining ichidan solib, bo'yniga ilib olardi. Ko'ynagining ostida Qur'onning sahifasi bor. Bitriqlar yig'ilishib Najoshini so'roq qilishdi. Najoshi ularga, "Mendan nima xohlaysiz?" Bitriqlar aytishdiki, "Sen Iso haqida biz aytmaydigan gapni aytding." "Nima deysizlar sizlar?" Dedi, "Biz Isoni Allohning o'g'li deymiz," dedi. Najoshi ko'ynagini ostida turgan qog'ozga ishora qilib barmoqi bilan, "Men ham mana shu narsani sizdaman," dedi. Ya'ni mana shu ichimdagi ko'ynagim ostidagi Qur'onning oyatlaridaman dedi. Allohga qasam ichib, "Men ham shu narsadaman," dedi. Shu bilan muammo hal bo'ldi, chiqib ketdi. Lekin bu gapiga bitiriqlar ko'nishmadi. Ulardan bittasi Najoshi qarshi qo'zg'olon e'lon qildi. Qo'shin to'pladi. Najoshi ham o'zini qo'shin yig'di. Daryoni, katta bir ulkan daryoni bo'yida ikkita qo'shin turib, jang qilishlikka saf tortishdi. Musulmonlar shu daryoni ikkinchi sohilida turishardi. Kim borib urushdan xabar olib keladi, natija haqida deganda yosh bo'lgan Zubayr ibn Avvom roziyallohu anhu suv quyiladigan meshni ishirib, chigib, haliginga osilib suzib daryoning nari chekasiga o'tdi. Alloh taolo Najoshiga g'alaba berdi. Najoshi vafot etgunga qadar musulmonlar xotirjam bo'ldi hamda Najoshi musulmon holatda vafot etdi. Lekin unga musulmonlar yo'qlagan janozani hech kim o'qimadi. Chunki uni iymonni hech kim bilmas edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Jabroil alayhissalom Najoshining vafot qilganligi haqidagi xabarni aytganida Salatul G'oyib, g'aybdan janoza namozini o'qidilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Bu namoz agar bir musulmon o'lgan bo'lsa, unga hech kim janoza o'qimagan bo'lsa, g'ayb o'qiladigan, g'aybdan o'qiladigan Salatul G'oyib janoza namozi deyiladi. Najoshi musulmonlarni qaytarib olib ketish uchun borgan amrining osti islomiga sabab bo'ladi. Subhanalloh, o'zini qabilasidan bo'lgan kishini so'ziga iymon keltirmay turgan amir boshqa mamlakatdagi kishini so'zi tufayli islomga o'tadi. Agar soddaroq qilib aytsak, sahobani iymoniga tobein sabab bo'lgan. Sahobalardan keyingi avlod tobein deyilsa, payg'ambarimizni ko'rmagan Najoshi payg'ambarimizni ko'rgan Amr ibn Osni islomiga sabab bo'ldi. Habashistonda yashayotgan Ubadulloh ibn Jahsh roziyallohu anhuning ayoli Ummu Habiba, Romla bint Abu Sufyon. Qurayshning eng katta sayyidlaridan, Banu Umayya urug'ining eng katta sayyidi Abu Sufyonning qizi Romla bint Abu Sufyon. Ubadulloh ibn Jahsh Habashistonda vafot qiladi. Ummu Habiba onamiz beva qoladi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ummu Habibani o'zini nikohiga olishi uchun Habashistonga odam jo'natadi. Ya'ni borib olib kel deydi. Payg'ambarimizning shu sahobisi Habashistonga kelgan paytda Najoshi tirik davrida. Amr ibn Osam borgan bo'ladi. Payg'ambarimizning sahobasini ko'rib tanib aytadiki Najoshiga. "Ey Najoshi,
10 kişini menga asir qilib ber, Makka'ga olib ketay dedi. Najjoshi achchig'i kelib, axir oldiga nomusul Akbar keladigan kishini elchisini tutib berdingsanmi dedi. Ya'ni Muhammad alayhisalom payg'ambar bo'lsa, uni oldiga Jabroil keladigan bo'lsa, shu payg'ambarni elchisini tutib berdingsanmi dedi. Shunda Amr ibn Nos, nomusul Akbar kim? Din nima? Shariat nima? Najjoshidan so'radi hamda qalbida islomga bo'lgan muhabbat paydo bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam keyinchalik Madinaga borganidan keyin, so'ngra keyin qaytib keldi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga borib iymon keltirgan bo'ldi. Amr ibn Nosning islomi Najjoshini qilgan harakat tutib berib bo'ldi. Najjoshi va Habastonda bo'lgan yashagan musulmonlarning qissasi mana shulardan iborat. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.